qachonki haq aqli haqqa aytishlikdan sukut qilsa, botil aqli o'zini haqqdan deb botilga o'rnatadi. Kerak bo'lsa haqiqat u ahli bidat bo'lgan taqdirda ham. Lekin sizni raddiyangiz unga ahli bidatligi uchun sizdan chiqyaptimi yoki sizdagi hasaddan chiqyaptimi? Ana shuni aniqlab olish kerak deyapti. Xo'p, raddiy qilish kerak, lekin siz hamma narsani chetga qo'yib, o'z nafsingizni tahlil qiling. Raddiyangiz nimadan chiqyapti sizda? O'sha xizbchimi yoki salomullas deyilgan odamnimi? Atrofiga bir guruh odam to'da bo'lib, hamma uni hali ko'tar-ko'tar qilayotgandan kuyib ketganingizdan sizdan raddiya chiqyaptimi? Yoki haqiqatdan din uchun raddiya chiqyaptimi? بسم الله الرحمن الرحيم. Xo'p, demak, mana shunaqangi vaziyatlar bo'ladi. Ular shunda shunaqa vaziyatlarda shar'iy nazardan kelib chiqib ish tutyaptimi yoki orqada hasad bormi ularni shu ishlarga undab turgan? Ana shuni jamoatda, ya'ni islohot jamoatida amal qilayotgan odamlar tushunish kerak deyapti. Masalan, aytamiz bugun kunda bitta odam chiqdi, da'vat qilyapti. Kerak bo'lsa haqiqatda u ahli bidat bo'lgan taqdirda. Lekin sizni raddiyangiz unga ahli bidatligi uchun sizdan chiqyaptimi yoki sizdagi hasaddan chiqyaptimi? Ana shuni aniqlab olish kerak deyapti. Bu juda ham nozik masala, qalbni tahlili. Ko'pchilik odam mana shuni tushunmaydi. Masalan, aytyapmiz, hozir hizbchi deb bittasiga raddiya qilinadi, tinmay. Salomullasi deb tinmay bittasiga raddiya qilinadi masalan. Hadisa dinni qoyim qilyapman deydi odam. Raddiya qilish kerak bu ahli botilga deydi. Xo'p, raddiya qilish kerak, lekin siz hamma narsani chetga qo'yib, o'z nafsingizni tahlil qiling. Raddiyangiz nimadan chiqyapti sizda? O'sha xizbchimi yoki salomullas deyilgan odamnimi? Atrofiga bir guruh odam to'da bo'lib, hamma uni hali ko'tar-ko'tar qilayotgandan kuyib ketganingizdan sizdan raddiya chiqyaptimi? Yoki haqiqatdan din uchun raddiya chiqyaptimi sizdan? Qanday bilaman men bu narsani? Desangiz, haligi odam uni odamlar ko'tar-ko'tar qilaversa, siz kuysangiz hasaddan chiqyapti bu. Chunki ahli bidat bo'ladimi, ahli kufr bo'ladimi? Bir odamni ko'tar-ko'tar qilaversa, bir kufr kofir deyam kerak, ko'tar-ko'tar qilaversa, musulmon odam unga kuymaydi. Musulmon odam biladi ularni oqibati zavol ekanligini. Mana Alloh taolo rasuliga aytadi: "Wala tahzan alayhim va la takun fi dayqin mimma yamkurun" deydi kofirlar haqida. Siz ularga deb kofirlar dabdabasiga siqilmang ularga. Va ularni qilayotgan makr nayranglaridan siz ko'nglingiz torlikda bo'lmasin deydi. Ya'ni yon kuymang ularga deydi. Demak, qarang mana. Bir botil ahlini ham kerak bo'lsa, oldiga odam to'da bo'lganda yonib ketaversangiz, siz hasad qilyapsiz. Keyin sizni tilingizdan ahli botilga raddiy qilyapman degan gap chiqsa ham hattoki. Ana shu nozik xislatlar bilan hech kim uni o'zida tan olmaydi, lekin odam o'zini tahlil qilish kerak. Keyin mana yana bitta alomati, o'shanda siz hasaddan unga raddiya qilayotganingiz shariatdan emas. Shuni alomati avlaviyatni navbatga olmay qo'yasiz. Aytyapmiz-ku, kasallik deb hozir kunda shuning uchun bu. Ya'ni hozir kerakmi shu, hozir kerak emasmi, unga qaramaydida, yo'q, bidat ahliga raddiya qilish kerak degan ulamolarning gapini ko'tarib kelib, tinmay ana shuni qilgan ishi shuni chaynash bo'lib qoladi. Bittani xavorij deb chaynaydi, qilgan ishi shu bo'lib qoladi. Bittani hizbiy deb chaynaydi, qilgan ishi shu bo'lib qoladi. Hadisa ahli bidatga raddiya qilyapman deydi. Bunday ahvolga qaramaydi u. Ahli bidatga raddiya qilganda ulamolar yoki raddiya qilishlikni haqida juda ko'p tanbih berganda ulamolar hamma narsa joy-joyida bo'lib, islom xilofatlari butun bo'lib turib, keyin musulmonlar ichki tomonidan ayni shu bidatni deb zarar ko'rayotgan paytda aytgan ulamolar bu gapni. Masalan, ahli bidat bilan umuman gaplashma, o'tirma, u kofirdan yomon kerak bo'lsa degandek qilib tashlangan gaplar bor-ku. Chunki ichkaridan yemayotgan bo'lganda ular o'sha zamonda. Bu gapirilmaslik kerak deyilmayapti ahli bidatda, lekin qilgan ishi shu bo'lib qolmaslik kerak odamni. Bu hasaddan bo'ladi unda, u dindan emas. Ana shu oxirgi gap shuni bildiradi hozir. Ana shunaqangi vaziyatlarda ularni raddiyalari qarang deyapman. Shar'iy nazardan kelib chiqyaptimi yoki ortda hasad yotdimi ularni shu vaziyatlarda shunga undagan? Inson o'zida tahlil qilish kerak bu narsani. Ammo kibr ham xuddi shunday.
buning bakteriyasi insonni nafsiga yoki shu jamoatda amal qilayotgan islohotchilarga kirishligi sekin o'zi sezmagan holda kirib ketishligi mumkin. Kibr ya'ni. Buni ba'zi yomonliklarga tushib qolgan bo'ladi odamlar o'zi sezmay yuradi deyapti. Islohotchilar ham kerak bo'lsa. Biz aytdik, kibr uni mag'zi nima? Haqqi unamasdan odamlarni pisand qilmaslik huquqini degan. Yuqorida aytgan misolimizni qarang. Bitta odamni oldiga borib boshqa bir uni hamkasbini maqtaversangiz, ya o'zi unaqangi odam emas deydi-ku. Ana shunda hasadidan kibr tug'ildi degan unda. Nima uchun qarang? Chunki birinchi kuydida siz maqtaverganingizga keyin yo o'zi unaqangi siz o'ylayotgandek odam emas u deganda bu nazarga ilmayaptimi o'sha odamni? G'omtinmas degan ana shu. Ko'ryapsizmi qanday tug'ilyapti illatlar? Birinchi hasad, uni ortidan keyin o'sha odamlarni maqtalinayotgan odamlarni yerga urib, ularni haqqini poymol qilish kibr tug'ilyapti mana.